Turnirga biza chempion bo'lishga maqsad qo'yib ketuvdik. Endi peshonasiga shu yozilgan ekan. Bo'ldi shu. Xo'p, turnir davomida aynan qaysi jamoaga qarshi sizlarda o'yin qiyin bo'ldi? Xorvatiyaga qarshi o'yin qiyin bo'ldi, chunki ular baribir Yevropani komandasi. Kopto hamma narsa ular дисциплина o'ynadi. O'sha bizani qiynab qo'ydida, bor kuchimizni berib o'ynadik Xorvatiyaga qarshi o'yin. Va bu o'yin oldidan penaltiga tayyorgarlik ko'rilganmidi? O'zi har turnirdan oldin biza penalti, hamma narsaga tayyorgarlik ko'ramiz. Har тренировка ko'rilgan edi bu o'yinga. Xo'p, kelajakdagi maqsadlaringiz va rejalaringiz haqida? O'zi maqsadim shu jahon chempioni bo'lish edi. Shu O'zbekistonda qayd etilmagan natijani qayd etish edi. И jahon chempioni bo'lish и лучший игрок olish edi. Endi peshonaga shu yozilgan ekan. Yevropada o'ynash yo'q. Rahmat kattakon. Sizga omad tilaymiz, rahmat. Rahmat.